Zo'rsiz. Серьезный problema bor aka, yordamingiz kerak. Nima muammo aka? Qizlarga o'ralashib qolding. Yo'q. Undan muammo bor. Yo'q, cho'tki A hammasi. nima aka. muammo unda gapir. Siz mani qayerda ishlashimni bilasizmi? Yo'q, sani uyingdagilar ham bilmaydi qayerda ishlashingni. Aka, okamsiz, sizga aytaman, faqat to'g'ri tushunasiz. Xo'p. Serios. Da, aka. Hal qilib bering shuni. Sani срочный gormonlaringni to'g'irlash kerak. Da. Nice trenirovkalarni boshlashimiz kerak. Serios. Ertadan zalga. Поддержка qilasiz aka. Men поддержка da. Yordam bering. Nice. Anu Johirmi? Qani? Ha, o'zi. Voy, nima qilyapti bu yerda? Zallagam chiqib qo'yakanda. Ha, etdi bu-ma. Tepada ishlaydi bu. Baribir bilish kerak qayerda ishlashini. Nice, ukam, давай. Давай. Hammasini o'zgartiradigan vaqt keldi. Da. Hozir boraman. Ey Javohir, qayerga? Aka, hozir qaytaman. Zaril ishim chiqib qoldi. Shu desangiz, fitnessga chiqyapman. Qo'llarim dabdala bo'lib ketdi. Bitta aka qo'ymay olib chiqyaptilar. Voy, o'zingiz asabsiz-ku, Java. Sizga nima bor yoqda? O'shani ayting, atmosferasi вообще dabdala. Qop-qora bolalar такой hidli запах вообще ужасный. Umuman sizni joyingiz emas. Shimtingizni qarang. Men ketmasam bo'lmaydi. Voy, qayerga? Voy! Ay, Java. Aka, nima qilay? Ishimni yaxshi ko'raman. Javohir, o'g'il bolalarning ishini qilgin. Erkaklarga yarashadigan ish qilgin. Boshqa ish qilolmayman-da. Ey, ol qo'lingni. Ey. Uraveraman hozir, irkit. Mambo, mambo Italiano, hey, hey, mambo.